O'zbekiston xalq shoiri marhum Muhammad Yusufning nomini bilmagan lol qol u yozgan she'rlarining bir satrini xirgoya qilmagan yurtdoshimiz yo'q bo'lsa kerak. Sayranmaning ushbu qayta nashriyotiga shoirning kitobxonlar tomonidan samimiy qarshilangan eng sara she'rlari Ko'hna quduq va Qora quyosh dostonlari shuningdek shoir haqida zamondoshlari yozgan xotiralar kiritilgan. Muhammad Yusufning Vatanim nomli she'ri. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim, o'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxtu Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam deymi? Topilgan koshonam deymi? O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan, Vatanim.